Assalomu alaykum, kanalimizning obunachilari va kanalimizning mehmonlari. Mana bugun sizlar uchun Samarqand mashina bozoridan Jiguli'larning narxlarini chiqaraman. 07, 011, 06 larni eng arzonlarini. Mana bismillah deb birinchi 06 mashinamizdan boshlaymiz. Yili necha dedingiz? 2000-yil. Mana motor holatlari. Bu metanga ruxsati bormi? Ruxsati bor, dokumentalni. Dokumentalni ruxsati bor. Motorda xarajatlari? Yo, xarajat shart emas. Bu 06 motormi? 06 motor. 06 motor. Mana bunaqa karmetal disklarda, mana balon holatlarimiz. Metan 2000 dollar, 2000. Nar. Yili 2000 yili. Mana salon holatlarimiz, polik chexol. Ama bitta bagajni ham ochasizmi? Mana metan 80 talik. Zapaska. Ha, qayerda xarajati bor ama? Xarajat yo'q, qarabka zadmas emas joyi. Hammasi chotka. Mashin qayerniki? Mashin qayerniki? Pasargonniki. Mana. Qancha so'rayapsiz? 2000 so'rayapti. 2000 qimmat emasmi? 2000 qimmat emasmi? Yo'q. Qancha 1.5 ming naqdga sotsa ketadi? Qancha 1700? 800. 1800 ga naqdga ketadi. Boshidan 1000 berib 800 ni kelishsa bo'ladi, telefon qilsunday. Nomer telefonini aytasizmi? 91lik 528 0429. 0429 ga telefon qilinglar, amak narxini yana chiroyli qilib beradi. Mayli amak, rahmat, sog' bo'ling. Mana do'stlar, keyingi 07 mashinamiz. Bu 07 84 yil, ha? Bu necha motor aka qo'yilgan? 05 motor qo'yilgan. 05 motor qo'yilgan. Mashin propanda. Motorda xarajati? Yo'q. Mana bunaqa shapaloq disklarda. Mana salon holatlarimiz, chexol bar qo'yilgan. Mashin qayerniki aka? Urgutniki aka. Urgutniki, motor xadavoyda xarajati yo'qdi. Ta bagajni ochasizmi? Mana bunday videoni ko'rsataman sizlarga. Mana zapas qamiz. Ruxsati bor propanga? Yo'q. Qancha so'rayapsizlar? 20? 20 18 larga naqdga ketadimi telefon qilsa? Bo'lganida masalan. 18 naqdga telefon qilsa ketadi. Nomer telefonini aytasizmi? 93lik 724 26 56 ga telefon qilinglar, akamizdan narxini chiroyli qilib beradi. Mayli aka, rahmat, sog' bo'ling. Mana do'stlar, keyingi 06 mashinamiz. Yili necha dedingiz aka? 89-yil. Mashin metanda. Mana motor holatlarimiz. Bu 06 motormi aka yo 03? 03 motor. Karobka 5 talik. Metanga ruxsati bor. Ruxsati bor. Mana ajoyib disklarda. Mana balon holatlarimiz. Salon holatlarimiz. Polik chexol bar qo'yilgan. Harakat qilaman do'stlar, sizlar uchun eng arzon Jiguli'larni narxlarini chiqarishga. Mana ko'ryapsizlar, bozor to'la Jiguli. Bu 100 talikmi metan aka? 80. 70. 70 zapaskamiz. Bu tarafdan ham videoni ko'rsataman. Mana mashin bozor to'la mashin. Odam ham ko'ryapsizlar mana. Hozir arzonlarni sizlar uchun chiqaraman. Mashin qayerniki aka? Payariqniki. Qancha so'rayapsiz? 20 so'rayapsiz. 17 larga naqdga ketadi. Yo, kami bormi? 17 ga telefon qilsa ketadi. 17, bular 19, 18. Ha, endi telefon. Kelishamiz, ha. Nomer telefonini aytasizmi? 93lik 603 83 83 ga telefon qilinglar, akamizdan narxini chiroyli qilib beradilar. Mayli akajon, rahmat, sog' bo'ling. Mana do'stlar, keyingi 07 mashinamiz, yili 2007-yil dedilar akamiz. Mayli aka. Mana motor holatlarimiz. Mashin propandami?
Propanda mı boşu? Ruhsatı bor mu aka? Mamlaka bosuyum cisklarda. Balonumuz bana kolakta. Propanga ruhsatı bor aka bu. Çıxıl. Bana salon kolatlarımız. Kapta bagaj ne açasız mı? Aka motor hadavi harajati? Yo'q, harajati yo'q. Harajati yo'qdi. Mashin qayerniki aka? Mashin Tayloq. Tayloqniki mana. Zapaska qo'shib berasiz. Zapaskasi yo'q. Zapaskasi ham yo'qdi. Aka mashin 2007. Pitno kraska? Holli karton kirildi. Qolgan radno kraska o'ziniki. Qancha so'rayapsiz aka? 3.5 ming so'rayapsiz. 3.5 ming deyapsiz. 3.000 naqqa ketadimi? 100 qo'shsat ustiga. Qancha qiz ayting? 3100 ga naqqa telefon qilsa ketadimi? Prosta oladiganlar bor-da. 3100 ga 3100 qo'shsa ketadimi o'sha? Nomer telefonini aytasizmi aka? 93lik 721 27 22 ga telefon qilinglar, akamizdan narxini chiroyli qilib beradilar. Faqat oladiganlar telefon qilinglar. Mayli aka, rahmat. Sog bo'ling. Mana do'stlar, keyingi 06 mashinamiz. Mana bunaqa bo'lsin disklarda. Yili necha aka? 83. 83-yil, ha? Mana yangi balonlarda. Bu 03 motor mi aka? 03 motor, ha? Mashin propanda yo. Yo, mashin benzindan mı yo? Benzin, metanga ruxsatı bor, ha? Qolatlarimiz motorda xarajati yo'qdi. Mashin polni asvijis bo'lgan. Tam pasat rasmi aka, mayta pol. Mana stikla pajamalar. İşte oldu. Knopka, orqa sprasi, mana chexol bor. Chotka qilingan mashin. Mana defektlar. Mana. Holatlarimiz. Mana. Kolonka qo'yilgan. Mana korpuslar mana shuncha vapsha chotki holatda. Bu taraftan hatta videonu kursatan yansılaga. Bana korupslar mı hoşuma yapışıp çötke kollakta. Zapaska. Hayırda karacatı bulak ya? Karacatı yok musun? Karacatı yok değil mi hoşun? Polni Tayot. Hoşun hayır ne kaka? Katakurgan. Katakurgan. Kaçı sorupslar? 35 diyapsılar. 35 diyapsılar 30.000 nakke kitabı mı? 34 diyapsılar. Bermadingiz 30. Tepasiga. Qanchaga berasiz? Qo'shinsa beramiz. Qancha 33 larga ketadi? Nomer telefon aytasizmi? 99. 99lik? 298. 298. 36 36 ga telefon qilinglar, akamizdan narxini chiroyli qilib beradilar. Malaka, rahmat. Sog' bo'linglar, mayli. Mana do'stlar, keyingi 07 mashinamiz 2004 dedilar akamiz. Metan qo'yilgan ham yo'q, propanmi bu? Metan. Bu nechta? Bu 05 motormi? Ha, 06 motor. 06 motor. Motorda xarajatlari? Ozgina moyiydi, mana bunaqa disklarda balonimiz o'rtacha holatda. Mana salon holatlarimiz, polik chexol. Mana mikrofon. Qala qo'yilgan. Katta bagajni ham ochasizmi? Mana bu tarafdan ham videoni ko'rsataman. Mashin qayerniki aka? Nazarbandiki. Astarg'on. Zapaska qo'shib berasiz. 100 talik metan ruxsati bor.
Aha, qancha so'rayapsiz aka? 28 deyapsiz. 28 deyapsiz. 22 narxga ketadimi telefon qilsa? Yo'q. Qancha? 23 ga beraman. 24 ga berasiz bo'lmasa? Sizdan ham telefon olasiz. Yo, endi oladiganlar bor-da, haqiqatan. Nomer 25 ga ketadi. Nomer telefonini aytasizmi? 99 lik 542 69 97 ga telefon qilinglar, akamiz narxini chiroyli qilib beradilar. Malaka, rahmat. Sog' bo'ling. Qaysi kanal? Amir Uz. Mana do'stlar, keyingi 07 mashinamiz. Mana motor holatlarimiz. Bu motorda xarajat bormi? Yo'q, xator ochildi. Xarajati yo'q-da. Shuni videoni ko'rsataman. Mana bo'lgan holatlarimiz. Chapaloq karmetal disklardan. Yilini 2010 dedi zakam. 2010 yil. Mana salon holatlarimiz. Chexol to'liq tashlangan. Mashin yaxshi holatda. Bitta bagajni ham ochasizmi? Bitta motorda xarajatlari. Xadavoy. Xadavoy. Xadavoylar xarajati 4 ta balon yangi. 4 ta balon yangi zapaskamiz bor. Mashin benzinda. Mashin benzinda gaz ko'rmagan. Shunka bo'lgan. Qancha so'rayapsiz aka? Ko'rmay so'rayapsiz. Ko'rmay so'rayapsiz. 3.5 narxga ketadimi telefon qilsa? 3.5 dan tepasi bo'lsa kerak. 3600 ga telefon qilsa ketadi. Mashin qayerniki aka? Qatta qo'rg'onniki. Nomer telefonini aytasizmi? 33lik. 295. 27.07. 07 ga telefon qilinglar, akamizdan narxini chiroyli qilib beradi. Malakajon, rahmat. Sog' bo'ling. Mana do'stlar, keyingi 06 mashinamiz, yili 86 yil. Mashin propanda, ruxsati bormi? Ha, radnoy, kraska tegmagan. Almashmagan deb. Motor bo'lasanmiz, motorda xarajatlari? Hech qanaqa xarajat yo'q. Unga minish kerak, mana kerak. Mana balon holatlarimiz radnoy disklarda. Salon holatlarimiz, polik chexol. Abshkalarigacha o'tdi. Akapta bagajni ham ochasizmi? Mana bu tarafdan ham videoni ko'rsataman sizlarga. Mashin qayerniki aka? Chelakniki, payar. Chelakniki mana. Mashin xarajati yo'qdi dedilar akamiz. Qancha so'rayapsiz? 2000. 2000 qimmat emas mana. Radnoy. Bu radnoy da bu. Ha? 2000. Kami yo'qdimi buni? Kelishar. Qancha? Ayting, naqdini ayting bo'ladigani telefon qilsa. 20 million. 20 million? 20 million naqdga ketadi. Nomer telefonini aytasizmi? 94lik. 186. 38 04 04 ga telefon qilinglar, akamizdan narxini chiroyli qilib beradilar. Malaka, rahmat. Sog' bo'ling. Mana do'stlar, keyingi 011 mashinamiz, yili necha dedingiz aka? 86. 86-yil. 03 motormi bu aka? 011 motor. Mashin benzindami? Aha. Gaz balon qo'yib beramiz, propan qo'yib beramiz. Ruxsati bormi? Propan. Ruxsati yo'qdi. Benzin. Benzin. 21.013 ko'rdim. Mana balon holatlarimiz radnoy disklarda. 07 sizdanlar qo'yilgan. Polik mana chexol. Maytafon. Mashin holatlarimiz. Do'stlar, kamchilik, xatolar bo'lsa kommentariyga yozib qoldirasizlar. Akapta bagajni ham ochasizmi? Bu tarafdan ham videoni ko'rsataman sizlarga. Mashin polni asujiz bo'lgan. Asujiz bo'lgan aka. Zapaska qo'shib berasiz. Shunday. Mashin qayerniki? Panjob, shahar. Panjob. Qancha so'rayapsizlar? 18 so'rayapsiz aka. 18. 15 larga ketadi narxga. Nomer telefonini aytasizmi? 97lik. 030. 0501. 0501 ga telefon qilinglar, akamizdan narxini chiroyli qilib beradilar. Malaka, rahmat. Sog' bo'ling. Ha do'stlar, keyingi 06 mashinamiz. Aka, bu 06 motormi yo 03? 11 motor. Yili necha dedingiz aka?
90-cı il mana məşin propanda mana motor holatlarımız. Aka motorda xərcətləri xərcəti yoxdu. Mana bunaqa şapalıq disklərdi. Xadavoy polni qılınğan, məşin polni asvijis bolğan. Mana salon holatlarımız, polik çıxol bar qoyulğan. Məşin çotki holatda. Kəptə bagajı da məcəs. Bu ilgilenir. Zapaskası bu. Moşin kayırdın kaka? Kata kurban. Kata kurban ne ki? Yok. Kaçı soru 28 deyip sizler, 23 ile telefon kısa kitadı mı nakı? 23 ile yok. Kaçı okuru telefon kısa? Buranın ultimatum. Kaçı 25 nakı? 26. 26 nakı kitadı oladıkanlar bu ise. Nömer telefonu aytasız mı? 93'lik. 837. 32. 832. 91. 11. 11'e telefon kılıyla akamız ana narkını çıralıkı verirler. Malaka rahmat. Sağ olayım. Mal. Mana dostlar, King 06 maşınımız yeli 96. 96'ncı yıl. Mana motor kolatlarımız. Maşın propanda, motorda harcatı var mı? Yok yok motor. Bu 06 motor mu? Yok. 3 motor. 03 motor. Mana. Kolatlarımız, radlı disklerde. Salon kolatlarımız. Kamçılık hatalar olsa komentarga yazıp kaldırırlar. Sıla uçum bana her hafta jüglülerin naklarını çıkaramak. Burada ona like basıp koyasılar indi. Ama bagajımız. Zapaska koşu biraz. Metan, metan, tak metan mı metan metan? Propanga ruhsatı yoktu. Yok. Metan da bu. Ha, bu, bu. Metan da ruhsatı bu. Dediktörlerimi koşu biraz. Ha, mana moşun. Moşun kayırdaki ama? Moşun şey şarkısı yok. Tamam. Kaçı soru olsuz? 22 soru yapalım, keli şarkısı. 22 soru olsuz. 17 ile telefon kısa kitadı mı? Nakit ya, 17 ile. Yok, 18'e bir madem. 19'a bir arası bu masa. Yok, öğrenmez. Takla kıyam da sen. Nömer telefonu aytasız mı? Ha. 91'lik. 91'lik. 523. 523. 26-09. 26-09'a telefon kılıyla ama yana nartını şöyle verirler. Mal amak rahman. Sağ olayım. 06 maşınımızdan başlayalımız. Yeli neçe dediyiz aka? 85. yıl. Mana maşın propanda. Mana naka şapalık disklada. Mana polatlarımız. Salon polatlarımız. Polik, çifol. Uzlariz koyasla. Maytafonu olunca. Bu 03 motor mu? Ha, 03 ya, 011 motor. 011 motor. Ta bagaj ne uçası mı? Moşun pol ne asırsız bugün? Pol ne asırsız bugün? Suyakları bu tu. Ama cay yenge bugün moşun. Kada o zadnimos, karopke. Zapaska koşu biraz. Ha. Zapanga ruhsatı bu. Yok. Ha, moşun kayır ne kadar? Şakar. Tamam. Kaçı soru olsunlar? 25 milyon kamu bakıyor. 25. 22 ile telefon kısa kitadı nakit. Geleceğimiz. Nömer telefonu aytasız mı? 93'lik. 93'lik. 722. 722. 0062. 0062 ile telefon kılıyla akamızdan nakit çırılık verir. Malaka rahman. Sağ olun. Mal. Mana dostlar, King 06 maşınımız 95. yıl. Bu 06 motor mu? Yok. Maşın 06, motoru 03. Metanda. 03 motor. Metanda ruhsatı bu. Aha. Hamas çatki mana balon holatlarımız. Radnoy disklada. Xarajati yoxdur. Yo, xarajati yoxdur. Mana salon holatlarımız. Polik çıxol. Metan bor. Mana. Kapta bagaj ne açasız mı? 190 dey. Pulu 21 milyon. Mana. Mana zapaskamız metan. Zapaska damkarat balon. Damkarat hamas.
Tayyor, moshin xarajati yo'q dedilar akamiz. Moshin qayerniki aka? Moshin shaharniki. Samarqand shahar. Qancha so'rayapsiz? 21 million deyapmiz. 21 deyapsiz, 18 narxiga ketadi nasib bo'lsa. 19 bo'lishi. 19. 19 ga telefon qilsa ketadi, ha? Nomer telefonini aytasizmi? Xabar oladigan telefon qilsin. 93lik. 93lik. 051. 051. 4462. 4462 ga telefon qilinglar, akamizning narxini chiroyli qilib beradilar. Mayli akajon, rahmat. Sog' bo'ling. Mana. Mana do'stlar, keyingi mashinamiz 09 Lada. Yili nechi dedingiz aka? 92. 92-chi yil. Mashin propandami? Propan. Ruxsati bor. Ruxsati bor. Xamar. Mashina tayyor. Motorda xarajati yo'qdi. Xadavoyda ham yo'q. Xadavoydan da yo'qdi. Mana shapaloq disklarda. Mana bu holatlarimiz yaxshi holatda. Mashin polni asvijis bo'lgan. Yo, lotka pastki. Tomdan past. Suyaklari butun. Butun hamma. Mana polik chexol. Mana salon holatlarimiz. Bitta orqasini ham. Mayli, mana bu tarafdan ham bitta videoni ko'rsataman sizlarga. Mana mashinamizning holati. Propan gaz. Propan gaz. Ha, qayerda xarajati bor akam? Xarajati yo'q akam. Xarajati yo'q-da mashina. Mashinaning xarajati minish kerak. Faqat minish kerak. Qancha so'rayapsiz? 27 million deyapti. 27? 24 narxga telefon qilsa ketadimi? Ketadi. Yo, kami bormi undan? Yo'q, 24 narxga ketadi. Mashin qayerniki aka? Super Nayman qishloq. Nayman qishloq, Samarqand. Ha, 24. Nomer telefonini aytasizmi? 90lik. 90lik. 271 77 77 67 ga telefon qilinglar, akamizning narxini chiroyli qilib beradilar. Mayli aka, rahmat. Sog' bo'ling. Mana do'stlar, keyingi 99 mashinamiz Lada. Bitta bagajni ochasizmi aka? Maylimi? Otini oching, bagajni oching, ko'rsating. Yili necha aka buni? 97. 97-chi yil. Mana so'raganlar uchun 09, mana 99. Mashin metanda. Ruxsati bormi aka? Motorda xarajatlari, xadavi. Hammas joyi chotgan. Salom xolatlarimiz. Assalomu alaykum. Ko'rdingizmi ha? Normalmi videolar? Chotkimi? Mana radnoy disklarda. Mana salom xolatlarimiz, polik chexo. Holatlarimiz yaxshi holatda do'stlar. Mana maytafon. Mashin polni asvijis bo'lgan. Yo, radnoy. Radnoy. Metan. Ha, qayerda xarajati bor aka? Xarajati yo'q. Xarajati vobshe yo'qdi. Mashin tayyor. Qayerniki mashin aka? Chelak. Chelak. Qancha so'rayapsiz? 35 million. 35 million deyapsiz, 30 larga narxga ketadi nasib bo'lsa. Yo, kami bormi? Yo, kami yo'q. 30 narxga ketadi, telefon qilsa, nomer telefonini aytasizmi aka? 286 286 97 97 lik 286 0880 0887 ga telefon qilinglar, akamizning narxini chiroyli qilib beradilar. Mayli aka, rahmat. Sog' bo'ling.